Assalomu alaykum. Danga loyihasi navbatdagi son bugungi mehmonimiz O'zbekiston MMA olamidagi eng mashhur jangchilardan biri Shohasan Mirzamatov bo'ladi. Assalomu alaykum Shohasan, xush kelibsiz. Assalomu alaykum Ibrohim. Xush kelibsiz. Sizni yana bir marta ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat menga. Eslatib o'tamiz, ushbu intervyuni eksklyuziv ravishda birinchilardan bo'lib Beeline TV orqali tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Ushbu platforma barcha eksklyuziv materiallarni birinchi bo'lib e'tiboringizga taqdim etadi. Obuna bo'lishni unutmang. Bugun xudo xohlasa faoliyatingiz va bugungi o'zbek MMA olami haqidagi fikrlaringiz bilan o'rtoqlashasiz degan umiddamiz. Albatta. Mana o'zingiz uzoq kutgan o'sha zalni ochdingiz, o'z shaxsiy zalingizni va uni ish faoliyati hozir qanday ketyapti va uni kelajakda qanday proyekt sifatida ko'ryapsiz? Hatto bitta o'zim ochganim yo'q, chunki yaqin bolalarim bor, birgalashib, bir-birimizga yordamlashib shu qo'ldan kelguncha endi yaxshi qilib ochdik, xudo xolasa. Endi hatto ochishimizdan maqsad o'zimiz ham o'sib kelayotgan yoshlarga ko'proq shu hamma sportdan tajriba almashib, sekin-sekin yoshlarni chiqarishdi o'zi. Asosan yoshlari hammasi. Hozirgi paytda asosan yoshlari. Kelajakdachi? Ya'ni o'zingizni professional MMA jangchilari zalingizda bo'lishini rejalashtirganmisiz yo bu yoshlar uchun maktab o'rnida qabul qilinadigan zal bo'ladimi? Buni qanday tushuntirsam bo'lar ekan? Batafsil tushuntirsangiz. Bizga masalan professional sportchilarni olib kelib, erta trenovka qilgizdirib, bir kunki bizga bunaqa narsani, biz u narsaga muhtoj emasmiz. Sababi o'zimizda bolalar ham bor, o'sha nima desam bo'ladi, professional bayislar ham o'zimiz ham. Aslida bizda yoshlar endi xudo xolasi unaqa katta yoshdagilar emas. Demak, o'shalarni nafaqat MMA, hozir xudo xolasi boks, judoni ham qo'shamiz deyapmiz, bunda yoshlarga. Xudo xolasi ko'ramiz, yaxshi chempionlar chiqadi. Bu zalni ochish uchun necha pul sarfladingiz? Yoki umumiy necha pul sarflandi? Xabarim yo'q, lekin taxminan bilmayman. Pulga qiziqmadim. Xo'p, 5 yil, 10 yildan keyin bu zal daromad keltiradi deb o'ylaysizmi yo bu shunchaki yosh chiqayotgan sportchilar uchun maktab bo'lib vazifasini bajarsa bo'ldimi? Yo'q, albatta, hozir masalan 5 yil emas, hozirdan daromadda bizda. Hozirdan daromadda. Endi 5 yil ichida xudo xolasa endi baribir yana ham yangiliklar qilamiz, boshqa qilamiz, xudo xolasa shunday mahkam ishlab ketamiz endi. Xo'p, mana masalan juda ham ko'plab MMA kechalarida yurasiz, barcha viloyatlarda mehmonsiz, masalan borasiz musobaqalarga va o'sha musobaqalardagi iqtidorli bolalar keyinchalik sizni zalingizda paydo bo'ladi. Agar siz unda potensial ko'rsangiz, demak shunaqa. Nima desam bo'ladi, masalan ish prinsipini tushuntirib berishingizni xohlagan bo'lardim bu zalni. To'g'ri, ish prinsipi qanaqa desam bo'ladi, masalan aytdimki, o'sha yoshlardan anchalar shular bor edi, boshlay ko'proq qaratiladi tarbiyasi bilan albatta. И o'zining darajasiga yetgandan keyin albatta hammasi baribir respublika Toshkentga keladi baribir. Ularni davom ettirishadi, sababi hamma viloyatda sportchilar hammasi Toshkentga, sababi para ko'p bo'ladi, o'pib talishgani yaxshi bo'ladi. Endi bitta joyda o'zida qilib yuradigan bo'lsa, shu o'sadigan joygacha boradi, undan yog'iga ketmaydi. Keyingi darajaga o'ta olmaydi deysiz. Yo'q, o'sha bitta holatda bo'lib qoladi-da. O'sha sekin-sekin oldiga qarab yuraverish kerak. Bizda unaqa narsa, masalan, o'zimizda qilib turib, keyin Toshkentga kelsa, ba'zi jo'natadigan bo'lsak, o'zimiz jo'natamiz-da, baribir. Bitta zalga boradigan bo'lsak, o'zimiz boramiz. Hozircha qanaqa biznes plan, unaqa nimalarimiz yo'q. Aslida birinchi navbatda shu chempionlar chiqarish, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishsa bo'ldi. Asosiy maqsadimiz shu. Murabbiylar shtabini kim tanladi? Bu, ya'ni hozir yoshlarni, sizning zalingizdagi yoshlarni qaysi murabbiylar tayyorlayapti kelajakdagi katta g'alabalarga? O'zim emas, shu yaqin ko'lamimiz bor. O'shalar ko'proq shuning sababi o'zim hali jessushi sportsmen bo'lishligim uchun ko'proq o'zim hali zborlarda bo'laman, boshqa bo'laman. Ustida turganim yo'q mendim aslida. Lekin har borganda o'sha zalda qilib turmoqga yoshlarning kim bo'lsa birlashib qilib nima qilamiz. So'nggi paytlarda O'zbekistondan ko'ra Qozog'istonda ko'proq jang qilyapsiz. Ya'ni tushundingiz savolimni. Nima deb o'ylaysiz? MMA olamida Qozog'iston MMA'si bizdan qanchalik o'tib ketib qoldi? Yo, avvaldan oldinda bo'lganmi? Bizdagilar ham yomon emas, endi nima desam bo'ladi. Raqobat bo'lishimiz mumkin, lekin orqada emas. Professional ligalar bo'yicha bo'lishi mumkin, lekin bayislar emas. Chunki bizda ham bolalar, masalan, yaxshi katta promotion urushayotgan bolalar. Xo'p, mana yaqinda Ahmad aka boshchiligidagi bir podkastda bir ma'lumot o'qib berdilar. Qozog'istonda jang qilayotgan o'zbekistonlik sportchilarni
70% atrofida yutqizar ekan jangini. So'nggi oxirgi reyting bo'yicha, oxirgi hisob-kitobga qaraganda Qozog'istonda jangga chiqayotgan bizning MMA jangchilarimizning 70% yakunda mag'lubiyatga uchrayotgan ekan. Bu narsaga fikringiz qanaqa? Ko'p yoshlar hozir urushga qiziqadi, u nimasini qaramaydi. Nimasini qaramaydi? Kim bilan urushni nima qilmaydi? Raqibini nima? Raqibini yaxshi o'rganmaydi, yo boshqa qilmaydi. Nima desam bo'ladi? Bu hammasi shunaqa narsa bo'lib qolgan, oktagonga chiqsam zo'r oson, bitta turaman, urushaman, tantusiz urushib ketdim, ketdi xayolida, endi marsga uchib ketdim, bilmayman, oyga chiqib ketib qoladim. Ush xayollar naqa bo'lib qoladi-da, nima desa bo'ladi? Jangnolni yutib qo'yadi deysizmi? Endi bitta ular, короче, mana siz Qozog'istonda ko'p yurasiz, bizning hamyurtlarimizni ko'rasiz. Shu ma'noda menimcha siz katta katta jangchi bo'lib, menimcha bu savolga javob berishingiz to'g'ri bo'ladi. Ularda ko'pini chiqayotgan murabbiylari berayotgan raqibini ham ko'rish kerak-da. Ya'ni o'rganishmaydi demoqchimisiz raqibni? Yo'q, bo'yi kerak, bo'yi avorishadi sirasi. Ular ham nima desa bo'ladi, Qozog'istonda yoki boshqa davlatda bo'ladi, nafaqat Qozog'iston, vaqti boshqa davlatda ham-da. O'zinikidan kuchli bolaga qo'yingiz kelmaydi-da, baba. Daje raqobat bo'ladigan holatda qo'yingiz kelmaydi. Tengma-teng urushadiganini qo'yingiz kelmaydi. Yo'q, yo'q, qiyin. Juda qiyin narsa. O'shaning uchun o'sha aytganlarga ko'p bolalarni yutqizib qo'yadi. O'sha yengilayotgan o'zbekistonlik sportchilar o'zbek MMA jangchilarini umumiy mana shu O'rta Osiyodagi reytingiga qanchalik salbiy ta'sir ko'rsatyapti? Masalan, nima desa bo'ladi? Bu sportda chiqib o'g'il bolaga o'xshab urushib yutqizsa, u boshqa narsa. Bir ikki oldin ko'rdim, o'zimiz bolalardan balki sizlar ham ko'rdingiz. Hamma kanallarga ham qo'yib tashladi-da. Shundan chiqyapti, yutqizib berish vaqti sharmlanadi. Mana shuni so'ramoqchi edim men ham. Albatta, ular ta'sir qiladi. Albatta. Bitta u o'zining yon atrofidagi yoki MMA sportchilariga unda emas, butun O'zbekiston bo'yicha ta'sir qiladi. Libo sportni masalan ko'radigan bo'lsa, masalan o'zimiz MMA bilan qatnashgan boksni ham ko'ramiz kerak bo'lsa, futbolni ham ko'ramiz. Albatta. Ular xuddi shunaqada boshqa sportchilar ham hamma bular qara deydi. Ya'ni o'sha voqeadan keyin juda ko'p hate ketdi, ya'ni juda ko'plab o'zbek MMA jangchilariga bu demak shunga yutqizgan ekan degan fikr uyg'onib qoldi. Men masalan ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib boraman-da, rus tilida yozadigan, o'zbek tilida, qozoq tilida, qirg'iz tilida, ba bir-birimizni tushunamiz-ku hammamiz nima deyotganimizni. O'shandan mana shu xulosa ketgandek tuyulib qoldi o'sha voqeadan keyin. Shunaqa. Chunki o'sha yerda ko'rsangiz, o'zi ko'p sportchilar ham kommentar qoldirgan, bu yaxshi tomondan emasdi. Xo'p, mana jangchilarimiz borasida tushundim. Turnir tashkil etish, umuman MMA ga bo'lgan e'tibor jihatdan Qozog'iston avvaldan bizdan oldinda bo'lganmi yo hozir o'tib ketib qoldimi? Yo, avvalda bizda o'zi yaqin ochildi. Hozir endi ayrim sabablar ko'p ko'p. Keling, oxirgi 5 yillikni olaylik. Qozog'iston. Ularni to'xtatgan yo'q chiqasiz. A bizda 2019 ochildimi? Shunaqa. 2019 ochildi, adashmasam. Xo'p, mana shu oxirgi shu 5 yil deb shu ma'noda aytayapman. Bizda o'sha ochilgan paytdan oldik-da, qarang. Va bu yerda Qozog'istonda mayli rivojlanish. Biz ham rivojlanyapmizmi yo ularni fonida ko'rinmay ketyapti? Men turnir tashkil qilish, jangchilarga bo'lgan munosabat, gonorarlarni soni, jangchilarning xavfsizligi, ularni sog'lig'iga qo'yilgan o'sha polislar, umumiy janglarni tashkil etish, umuman MMA sferasi haqida gap ketyapti. So'nggi 5 yilda masalan O'zbekistonda ham sal bo'lsa ham rivojlanish bo'ldimi yo bu sezilmay ketadimi? Masalan, rivojlanish bo'ldi, ancha-muncha masalan o'sha aytdim. Ko'p bolalar mana shunaqa ligalarda O'zbekiston masalan ligasi urushidan raqibiga ham qaramaydi, o'shani deyapman-da. Masalan, biz O'zbekistonda ham ikkita liga bor edi, xolos o'zi. MMA ATFda. Endi hozir ularda Qozog'istondagilarni bu MMA promotion tenglashtiradigan emas-da, baribir. Ular nechildan beri bo'lib keladi. Yo O'rta Osiyoni nimasini ham ko'rsangiz, reytingda hozir adashmasam oktagon 1-da 1-chi o'rinda turibdi. Shunaqa eng reytingi baland. Bizning ligalar yo'q bittasi ham reytingda. Ahamiyat bir qarab ko'ring. Xo'p, agar mana shu ketishda rivojlansak, qachondir Qozog'istondan o'tib ketishimiz mumkinmi? Mumkin, qachonki hammasi o'sha nima desam bo'ladi, hammasini bir yoqadan bosh chiqarib, birga ishlashadigan bo'lsa shunda bo'ladi. Ha, masalan, endi ko'p narsani o'zingiz tushunasiz, u tomonga bo'lingan, bu tomonga bo'lingan. Bizda shunaqa bo'linishlar ko'p hozir. O'shaning uchun rivojlanish ham qiyin bo'ladi. Agar hammasini bitta bo'lib yoki shu bitta qiladigan odam bo'lsa, shunda siz aytgandek rivojlanish bo'ladi. O'zingizning Qozog'istondagi janglaringizga to'xtalsak, oxirgi davrda, o'sha faoliyatingizda, o'sha ketma-ket g'alabalar,
va menimcha siz hozir nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda eng ko'p muhokama qilinadigan jangchi bo'lib turibsiz reyting masalasida. Buni sezyapsizmi? Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda yoki muxlislarni reaksiyasida, ya'ni yodingizda bo'lsa, bundan avvalgi intervyuyimizdan keyin sizni karyeringizda ancha ko'tarilish bo'ldi sportchi sifatida. Buni nimalarda sezyapsiz? To'g'ri, shunaqa qiziq emas, masalan, reytingdan yoki boshqalardan. O'zimiz qanday oldin yurgan bo'lsak, xuddi shunday, bizda hech narsa o'zgargani yo'q. Reyting bo'lsa ham. Xo'p, gonorarlar summasi oshdimi? Gonorar oshadi, albatta. Demak, sezibsiz. Yo'q. Gonorar tomonidan sezgandirman, lekin boshqa tomondan nima qilmaymiz. Chunki o'sha paytda yo'q paytda ham o'sha o'zimiz bolalar bilan hozir ham shu. Endi masalan bo'ladi, yo'q, nima desa bo'ladi. Xullas, sarosqa 5 kun davrida bugun bor edi degan narsalar bilan emas. O'shaning uchun bitta hovli qilib yoki men sezib qoldim yuradigan xonasi yo'qda to'g'risi. O'zingiz mana zal ochdingiz, mana kuzatib borasiz shu yosh jangchilarni chiqib kelayotgan. Nima deb o'ylaysiz, yaqin orada MMA olamida O'zbekistonda o'z nomiga ega bo'lishi kutilayotgan biror bir yoshroq sportchini ko'ryapsizmi, potensiali borini? Ha, albatta. Hozir bitta kurash uchganimiz bor Asadbekga. 2005-yil. Hozir endi o'zining musobaqasi bor, o'shanga tayyorgarlik qilyapti. Xudo xolasa shu balani yaxshi tayyorlaymiz. Va ishonamiz inga xullas. Reko Cement proyektidagi o'sha rahbari Rahbiddin aka bilan munosabatingizlar qanaqa edi va hozir bu vaziyat qanchalik jiddiy yoki siz o'yinda emasmisiz? Avvalambor rahmatli. Alloh rahmat qilsin. Alloh rahmat qilsin. Rahbiddin aka yaxshi inson, masalan, libo'y insonga yordam qilardi. Xulochi odam edi. Endi etta salom hammamiz yaxshi edi, prosta etta men ko'proq nima ishlardim. Reklama bo'yicha ishlardim-da. Masalan, sementda yoki nimasida nima qilardim, lekin ichkida ishlamaganman. Demoqchiman-ki, ichki nimasida. Ichki anaqasidan xabaringiz yo'q. Yo'q. So'nggi paytlarda Bobur Qurbonov bilan bo'layotgan munosabatingiz, trash talk, bu qanchalik jiddiy, o'zi nima kutsak bo'ladi bu trash talk yoki bu janjalli yakunida? Men shuni o'ylayapman, qachon nima bo'lar ekanda. Proprosta bilmadim, har xil gaplar o'ylayotibdi, lekin hech gap yo'q. Xo'p, bu narsani o'zingizni versiyangiz bo'yicha bir boshidan boshlanishidan, ya'ni aytib bera olasizmi? Ya'ni siz bu vaziyatni qanaqa ko'ryapsiz, qanaqa boshlandi? Chunki hozir ikki xil tushuncha bo'lib qolganda muxlislarda. Kimdir sizni nohaq deb aytyapti, yana kimdir Bobur akani nohaq deb aytyapti. O'zi aslida nima bo'ldi, nimadan boshlandi? Shuni batafsil so'zlab bersangiz, iloji bo'lsa. To'g'risi, menda nima nohaqlik bo'lishi mumkinligini bilmadim, lekin boshda bir aytish shunaqa, kim bilan jang qilishdi, xolaringiz deb unga savol berishganda shunaqa shovasanman degan. Keyin tashlab shunaqa gaplashsam, yo prosta nimaqa degan gap bo'ldi-da, o'rtadagi odam. Ammo tindim, kim o'zi bilan gaplashdim. Yo, yaxshi, bu. Men realni qaramanda hamma narsaga. Bu masalan, hozir yo'q turnirlarda, yo'q turnirlarda endi gapirish hojati ham yo'q-da. Agar raz bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, liga qaynab yotibdi. Bu ligada chiqib urushsa bo'ladi. O'shaning uchun narsalarga seriyozlik qaraganim ham yo'qman. Lekin bunda boshida bo'ldi o'zimda, nimaga u narsani bo'lishidan bo'lmaslik aniqroqligi uchun уже kerak emasmi boshim og'ritmish oshdi. Chunki unga masalan savol berishyapti, savol bersa qanday? Yoki uni o'zi aytib ketmayapti. Imini kim bilan jang qilish holati yoki boshqa desa, buni yomon joyi ham yo'q o'z aslida. Siz masalan qanaqa qabul qildingiz, ya'ni ularni sizni raqib sifatida ko'rayotganlarini eshitganingizda boshida sizda qanaqa reaksiya bo'ldi bu narsaga? Boshida sal seriyozli qabul qildim bu narsani. Gaplashdik bir ikkita odamlar bilan. Ya'ni jangni tashkil qilishga tayyor edingiz? Yo'q, men tashkil qilmayman. Yo'q, ya'ni agar jang tashkil qilinsa, siz bu jangni qabul qilishga tayyor edingiz, to'g'riroq aytsam. Albatta. Bu birinchi marta aytayapman, hozir bu yerda bu holat keyinchalik tushundimki, neseriyozli narsalar degan. Ni seriyozli narsada bu prosta ta gapirib turish, bilmayman, kimga trash talk kerak, kimga PR kerak, tushunmadim. Chunki o'zi bilan yaxshi salomat edamiz. O'zi bilan. Masalan, ko'rishmasa xuddi shunday, zo'r salomatlik ko'rishga to'g'ramiz. Xo'p, lekin bu tema prosta aylanyapti. Ni seriyozli narsa bo'lganini xolosda bo'ldi. O'zlari bilan keyin gaplashdingizmi bu mavzuda?
ko'p gaplashamiz. Endi masalan, bu oddiy sizga tushuntirsam, kim bilan jang qilishni xohlardingiz? Sizdan palonchi bilan deysiz. Ya'ni masalan, mendan kimdir bitta so'raganda, Gejji bilan pari deganman. To'g'risida, endi bu qachon bunga borishmaydi hech kim. Xuddi shunaqa savol edi bunga ham. Kim bilan jang qilishni xohlardingiz deganda, shunaqa shunaqa deb gapirdi. Buni yomon joyi ham yo'q, bir uni ham nimani ham to'g'ri tushunishdi. Hojat yo'q-da, chista nima qilsak, sportiv interes. Xo'p, endi buni yakuni nima bo'ldi? Yakuni chi gap yo'q edi. Shu yakun. Yakuni shu faqat gapdagi o'sha narsalar bilan qoldimi? Bu jang tashkil etilishi ehtimoli qanchalik yuqori? Bu jangda agar bo'lish kerak, bugun shu paytgacha bo'lish kerak edi-ku. Buni o'zimizdagi o'sha urushib yurgan oktagonni olgan urushgan ligamizda, masalan, MPL'lar ham biladi, boshqasi ham biladi. Ana nimadan keyin kamalga urushasizlar dedi. Keyin o'tirib bunaqa vaziyat bo'lib ketgani uchun turnirda o'zi ham yo'q. Buni gapirishga hojat yo'q o'zi aslida. Chunki agar men siz bilan urushadigan bo'lsam, har qanaqasi siz bilan gaplashib, boshqa qilib, tam menejer gaplashib, shuncha gapirsa, vaqtini, gonorarini hammasini kelishiladi va jang belgilanadi. Agar masalan siz ham men ham urushmoqchi bo'lsak, siz urushmoqchi bo'lsangiz, tiligan gaplashiladi. Masalan, hozir men oktagon urushayotgan bo'lsam, oktagon bilan kontraktim bor. Kontraktim bor. Hop, boshqa ligada o'tib, men urushalmaymi? A, u svobodniy. Tushunyapsizmi? U svobodniy odam. Mana oktagondagilar bilan gaplashsin, umuman boshqa liga bilan gaplashsin-da. Endi bo'ladigan bo'lsa u narsa. Ungacha bunaqa parajna gaplarga to'g'risi eshitgani ham, bu ko'rgani ham to'qatim yo'q. O'zi bilan sonamalikda yaxshi, bitta bilamiz, qolganlar hammasi bilan. Nimadir muammosi bo'lsa, kelib gapiraveradi. Nishni o'ziga ham aytganman, agar shunaqa bo'lmay ketayotgan bo'lsa, u kutib o'tirish kerak emas, qanaqadir turnirni. Zalga kiramiz, chetki sparing qilamiz. Dedim, keyin shundan keyin u ham o'zini nimasini aytdi, gapini. Keyin xullas tushundi. Siz Bobur akani tushundingiz? Ha, u ham meni tushundi, men ham uni tushundim. Ayni damda MMA olamida UFC ga hozir borsa, hozir tushib jang qilib keta oladi deb ayta oladigan ikkita sportchingiz bormi? Biznikilardan. Hozir borsa uyaltirmaydi, tushib jang qilib YouTube ham ketaveradi deb ayta olasiz ishonch bilan. Shunaqa ikkita jangchimiz bormi? Yo, yo, unaqa 100% ayta olmayman, sababi yutishim mumkin, yutmasligim mumkin. Xo'p, UFC aniq deb aytaman. Darajasidagi ikkita MMA jangchimiz bormi? Bor, ko'pam shekilli. Ikkitasini ayting. Endi aslida menimcha hozir tayyor nimalardan Ramazon Timirovda. Xo'p, ikkinchisi Cristiano Ronaldo deb. Ya, ikkinchisi yo'q-da. Ya, ya, hozirsiz. Ikkinchisi kim ekan? Shohas Amirzamatovchi. Bo'lishi mumkin. Nima qitirayliksiz bir gap bo'lar. Hozir planlar bor, o'sha planlarni qitiraylik. Xo'p, mana Ramazon Temirovni imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Agar UFC ga o'tsa, unda qanaqa shans bor top 10 likkacha yetib borish? Mana birga shug'ullangansiz ham, bilasiz yaxshi imkoniyatlarini. Adekvat fikrlis. Nima desam bo'ladi? Boradi, bemalol boradi Ramazon. Sababi bu o'ylarni oldin bir ani mustaqillikda tabriklashni ko'rgandim Ramazonni. O'sha holatda Ramazondan hozirgi Ramazon umuman boshqada. Nimalar o'zgargan, qaysi tomonga? Birinchidan o'zi Ramazon azartni urishadi. Mehnatdan shunga yarasha qiladi. Bunaqa sachkavat qiladi, nima deydi, sachuklik qilib yurmaydi bola. Mehnat qiladi, o'zi oxirgi nimalarda o'sha yanada ochilib ketdi, pashta ishlab nima desa bo'ladi. Panchir bo'lib qoldi o'zi. Uni ukalari ham xuddi shunaqa-da. Azbek Temirov, Shohjahon kasi. Bu veslari kichkina, lekin ular og'ir. Lekin shunga yarasha mehnat qilishadi ular. Chunki o'sha shunda o'sha narsaga nima desa bo'ladi, yopishgan o'zi, qo'yib yubormaydi narsani. Qarang, Ramazon bizda ancha yoshi kichikroq ukamizda va hozir bir nechta MMA jangchisiga sanang bizni UFC darajasiga chiqa oladigan yosh biror bir yoki hozir chiqa oladigan jangchimiz desam, hech kim Ramazondan boshqa alternativ variant bera olmayaptida. Shunda bizni yoshlar umuman mashq qilmayaptimi, shug'ullanmayaptimi, nima bo'layapti? Yo, bizda murabbiylar chiqmayaptimi yaxshi? Masalan, kimdan so'ralsa faqat Ramazon Temirovni aytadi. Endi kimlar nima uchun aytishini bilmayman, lekin o'zim eshitdim gapni, shuni rezingda urishgandan keyin shu UFC'ni menejerini masir bor ekan, o'shanda ko'rsatishgan Ramazonni. Bo'yini. Ko'rsatganda baribir UFC'ga tortiladigan.
Bu o'zim eshitgan gap. Yo'q, siz savolim uchunmadingiz menimcha. Men aytmoqchiman, Ramazon Temirovni yo'q, именно Ramazon UC bo'yicha deb aytayotganim sababi shu, qolganlarini bilmadim. Ну, qolgan perspektivni bayatlar bor, yosh o'sib ketgan. Ну, ularda hali qatta nima qilayotganini tushunmayman, bilmayman ham daje. A bunikini bilganim uchun aytayapman. Lekin masalan, yaxshi sportchi bo'lsa, u qayerda bo'lsa ham baribir yorib chiqish kerak-ku Ramazonga o'xshab. Qaysi ligada tushsa ham, qayerda bo'lsa ham yorib chiqish kerak-ku, uni ahamiyati yo'q-ku siz bilishingiz, bilmasligingiz. Shundan savol beryapman. Mana o'zingiz ham yoshlar bilan ko'p yurasiz, atrofingizda yosh sportchilar bor. Nima bizni yigitlar unaqa juda MMA'ga berilib mashq qilishmayaptimi? Nima deb biz yutqazyapmiz? Ya'ni hozir bunday e'tibor qaratsa, O'rta Osiyoda eng UFC da vakili kam bizmiz. Nima deb yutqazyapmiz qo'shnilarimizga? Ya'ni bizda yo murabbiylar yaxshi emasmi? Murabbiy kadr yetkazib bera olmayaptimi? Infrastruktura bo'lmayaptimi? Yo e'tibor kammi? Nima deb? Agar xalqaro darajada olsak. Hamma tomondan yaxshi, agar murabbiylarda ayb bo'lganda yoki boshqa bo'lganda biz ham Ramazondan boshqasi ham bo'lmasdi. Xo'p, nima deb unda muammo? Endi ko'proq yoshlar bilan shug'ullanish kerak-da, baribir hammasini tepadagilar sal birlashtirib, hammasini birgalikda tayyorgarlik qilish kerak. Xo'p, yoshlar bilan shug'ullanish deganda nima tushunsak bo'ladi? Ularni moddiy qo'llab-quvvatlashmi yo hamma tomonlama? Bu moddiy masalan o'zini yo'lda ketadigan narsa, no tushib, urushib qanaqadir reytingga yoki nimagadir yetgandan keyin ham o'sha holatda endi to'g'ri ketishini tushuntirish kerak-da, baribir ular tayyorgarlik bilan shug'ullanish kerak. Disiplina rejimini trenerlar kontrol qilmasa, yoshlar o'zini kontrol qilmaydi baribir. Kimdir masalan ketadi o'ynagan, aylangan yoki boshqa. Ularni ustida odam turib ishlatish kerak. Mana shunaqa mana o'quv yig'im mashqlar bilasan, zbor deymiz. Zborlarga jo'natib boshqa qilsa, bolalar yaxshi, bizda ko'p bolalar. Ramazonnikini prosta ishonch bilan aytgan uchun o'zim eshitganim uchun aytayapman. Endi agar qolgan boshqa bolalarga ham eshitgan bo'lganimda aytardim mana shunaqa. Lekin yaxshi bolalar ko'p, sekin-sekin o'sib kelayotgan. Masalan, hech qancha bo'lmadi, Zokirov degan bola bitta urushyapti Sanjarmi deki, Jasurat O'chekranov. Shu yigit. Mana shu yerga rasmini qo'yib ketamiz. Adashmasam, Jasurat O'chekranov shunaqa dedi. Kimlikda bo'ylanib ko'rdim, yaxshi aniq. Harakatchan bola ekan-da. Ya'ni bizda talentlar bor demoqchisiz. Bor ular. Ularda talent 1% da, mehnat 99. Talent kerak yo'q bitta. Ha, bo'tdi talent kerak yo'q. Yo'q, mehnat qilish kerak. Bo'ladi masalan, to'rali 1 marta yutqizadi, 2 marta yutqizadi, 3 marta yutqizar. No, shundan o'ziga o'zali nima xulosa chiqarib, tajribasini oshirib. Ko'p bunaqada sportsmen oddiy misol olaylik. Boshda ko'p yutqizganlar bor, boshqa bor. No, shu darajaga kelib turib, hali patriot hammani yutib, reytingni birinchi nimaga chiqib qo'ygan bolalar ham bor-da. Oddiy misol xuddi shu narsa UFC'da ham bor. Xo'p, bizni MMA jangchilarimizni keling ochiq savol beraman. MMA jangchisi uchun PR nom qanchalik kerak? Yo bu yaxshi jang o'tkazsangiz ikkinchi darajali narsaga aylanadimi? Yo bu ham busiz ham iloji yo'qmi? PRmi? PR, ya'ni trash talk demayapman. Masalan, PR, ijtimoiy tarmoqlarda aktiv bo'lish, tushundingiz nima demoqchiligimni? Ya'ni aytayotganingiz masalan, shu yigit masalan bor deyapsiz, iqtidorli bolalar. Lekin ularni o'sha biroz PR yo'qligi yoki mashhur bo'lmagani uchun ham yorib chiqishi qiyinroq bo'lyaptimi degan xulosa ham bo'lib qolyapti-da hozir. Demak, yaxshi talentli bolalar bo'lsa, masalan, bozorga borib ko'rasizmi, mehnatkash o'sha talentli bolalarni ko'rasiz. Ular PR uchun emas, PR qilish ham shart emas. Bo'yidagi o'zlarini konkretni ko'rsatsa, u bo'ldi, unaqacha interes yo'q chiqat PR-ga. Lekin o'sha trekstoplarga. No, bu prosta bizga уже ana Yevropada kirib kelgan narsa bo'lib qoldi, shunaqa qilib vizib tashlash bir. Endi bu xuddichi MMA'ni bir bo'lagiga aylanib qoldi. Xuddi qiziqtirish. Ha, shou kontent qilish, ya'ni xuddi o'shani vazn o'lchash marosimidek bu odat tusiga kirdi. Nu bizda biroz hali yigitlar tortinchoqroq, tortinchoq deb bo'lmaydi, o'zi aslida shunaqa ham bo'lish kerak bu. Nu zamon o'zgaryaptimi degan fikr yo'q emasmi? Ya'ni endi kerak bo'lsa jangni zamon o'sha odamlar o'zgarishi zamon. Xo'p, odamlar o'zgaryapti. Jangni yaxshiroq reklama qilishimiz kerak deb, balki PR qilish ham qaysi tomonida to'g'ri qarordir. Yo, hali ham siz o'sha konservativ fikrda qolasizmi? Birinchi intervyuda aytganingizdek, menga trash talk kerak emas degan fikrda. Yo, boshqa qiziq emas trash talk, ya'ni PR ham prosta ba'zi bir o'zimizning ligalarda prosta bunaqa deb qo'yinglar, uyub deydi. Liga bilan nima desam bo'ladi. Endi jangga qiziqishni orttirish. Odamlar qiziqishni orttirish uchun. Boshida ham aytishgan shunaqa deganda, menga bunaqa narsa kerak emas deganman.
Bitta men u da bu da. O'zi bizda yetar anaqalar, to'g'risi. Bu trash talk endi nima desa bo'ladi? MMA'ni ajralmas bir bo'lagiga aylandimi yoki yo'q? Bir bo'lagi aylanib boryapti. Bizni o'zimizni masalan, bu endi bu narsa qaraydi, masalan, bizda oldinqa narsalar bo'lmaganda, libo'yali masxara vozmi yoki boshqa sportsmen chiqqanda urushgani. Farqi yo'q libo sportdan bo'lsa-da, hammasi kromli bo'lgan. Bitam tasini ko'rmagan emas. Ya'ni MMA jangchisi shunaqa bo'lishi kerak degan fikr uyg'ongan hammada. Ya'ni shunaqa skromni, o'zini bosgan, og'ir, bosiq va xursand bo'lsa jangdan keyin xursand bo'lishi, yutqizsa ham raqibini qo'lini olib indamay chiqib ketishi kerak degan fikr paydo bo'lgan, ya'ni jangchilarda. Lekin o'zgaryapti hozir zamon. Hozir zamon emas, odam o'zgaryapti. Xo'p, odamlar o'zgaryapti. U paytda kim bo'lgan? Hamma skromni bo'lib yurgan, bilasizmi? Xo'p. O'sha Mirabol Urinda kim bo'lgan? Hamma nima desam bo'ladi? Emelyanenko. Vot imenni. O'sha payt hamma Emelyanenkoni bo'yini ko'radi. Emelyanenko masalan. Demak, hozir hamma Conor, Geji. Endi o'zini o'zi tanitmasa bo'lmayapti-da, mana shunaqa bir besagonga o'xshab chiqib, bir narsalar dimib, ikki bitta narsa qilmasa, o'zini oddiy chiqib turib, rahmat, paloncha aka, pistoncha aka, tanitib dastur turib, balki temani yopsa, u qiziq emas-da. Nimani olib turib, masalan, mikrofonni olib turib, nimalardir deb, balki ular kamsitib, balki boshqa qilishda emas, to'g'ri, masalan, yaxshi gapiradiganlar ham bor. Chiroyli gapiradi. Chiroyli gapirib, hali chiroyli yetkazib nima qiladi ham. No. Ular chiroyli gapiga odamlarga qiziq emas bo'lib qoldi. Odamlar ko'proq urushsa, qon bo'lsa, boshqa bo'lsa, hali solishib ketib qolsa, yoqalashib ketib qolsa bir-biri bilan. Nima bo'larki, qani u Yevropadan kelgan narsa dedi bizga. Biz O'zbekistondan o'zi chiqib kelgan narsa emas-da. Imana shu ijtimoiy tarmoqlarda boshqa nimalarda ko'rishib, shunaqa nimaga boryapti. Eng ko'p janglar ham mana shu trash talki qancha zo'r bo'lsa, janglar ham shuncha tomosha ko'riladi, tomosha qilinadi. Masalan, YouTube'dan o'lchasak-da, mana face to face qancha aylansa, ya'ni men savolni qayta-qayta berayotgan sababi, bizni jangchilar ham shu narsani o'rganishi kerakmi yo bu shart emasmi bizni jangchilarga? Qaysidir ma'noda shu buni ham bir me'yori bo'ladi-ku. Me'yorda qilsa bo'ladi, lekin hozirgi darajada emas-da. Me'yorda qilsa bo'ladi masalan. Ya'ni hozirgi daraja haqida fikringiz qanaqa? O'zi bizda 5-10 ta bolalar bor, xolos bunaqa. O'sha trash talkdan PR qiladigan bolalar. Hammasini masalan bo'yda daj yutgandan keyin ham kommentariyasiga kiring. Hamma uni yutqizishni xohlaydi. Hater bo'lib ketadi. Ha, faqat shunaqa negativni kommentariyada birortasini ko'rmadim-ku, hali shuncha odam ko'rib to'g'ri ko'radi. Lekin uni yutish uchun ko'rmaydi-da. Tushunyapsizmi? Tushundim. Gap nimada? Masalan, uni raqibiga muxlislik qiladi demoqchisiz. Da, raqibiga, yo'q, raqibiga ham muxlislar, o'sha kim u raqibmi, raqib emasmi, nima desa bo'ladi anaqa? Ahamiyati ham yo'q. Ahamiyati bo'lmish bo'lmaydimi? Lijbi bu kalta ish kerak bizga. Nimaga hali mana shunaqa temalarni aytdim, o'sha o'zi bizda ko'p emas, bir 5-10 ta savol kommentariyga kirsangiz ham 2000 ta kommentariy bo'lsa 1999 tasi negativ deydi o'zi. Bittasi olib O'zbekiston bo'ldi. Boshqa yo'q. Brekda nimadan turnirga kirganimizda o'zimizga aytibdi bolalar, daj. Men bu uchun kelganman dedi. Bu nimani, nima qiziqmayman deyapdi. Tanish bolalar. Rostdan qiziqmaydi ular. Rostdan qiziqmaydi. Shu bittasini ko'rdim, mana qanaqa uyi bu nima qilyapti, shuni urushni ko'rmoqchiman men. Yo'q, sen ham. Balet qilyapsizmi sen yo'q. Yutqizishni ko'rmoqchiman xolos deb edi. Bu anaqada? Avaz Oxunmi, Hojiboy? Yo'q, million jamoasi deb bittasi aytyapti, nega shuni? Boshqa tamas million bor-ku, million jamoasi deb bitta bola aytyapti menga. A, bu gapmi? Oho. Men nasi qiziqmayman anaqa janglarga. Har qanday bir narsa deb bir narsa chiqib kelaverdi, chiqib kelaverdi dedi. Keyin qarasam dedi, nima ekan shu chista bo'yini ko'rgani keldim. Chunki undan keyingi janglar ham qiziq emas deyapdi. Shu darajada hate, ya'ni shu darajada negativ. Ha, chunki hali endi nimadir negativ fikr uyg'otgan u jangchi o'zi haqida odamlarda shu darajada. 100%. Beeline TV sizning ko'ngilochar dunyoingiz bir joyda. Ushbu platformada siz Angliya Premier Ligasi, Ispaniya La Ligasi, NBA, NHL, UFC va 130 dan ortiq sport turlarini onlayn tomosha qilish imkoniyatiga egasiz. Bundan tashqari, konsert dasturlari, kliplar, videoroliklar va yangi filmlarni aynan Beeline TV'da tomosha qilish imkoniyati sizda bor. Ushbu platforma barcha materiallarni eksklyuziv huquqiga ega bo'lib, birinchilardan bo'lib uni tomosha qilish imkoniyatini sizga taqdim etadi.
Bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Bugungi o'zbek MMA'sini 3 ta eng katta yutug'i nima dedi bo'lsiz, hozirgi holatimizdan kelib chiqib aytsangiz. Men bilmadim. Hozir bilmadim. Ishlarim ko'p, hozircha qiziqmadim lekin. 3 ta eng og'riqli nuqtasi. Uni ham. Xullas, shu turnirlarni ko'rdim, короче, palonchi bolani qo'yib bering, pistonchi bolani qo'yib bering, uyub shunaqa yozishadi. Bitta odamni ko'ryapman, nima? Ganar ham qiziq emas, boshqa ham qiziq emas, saperingni farqi ham yo'q deyshadi. Farqi yo'q chiqarishadi, ganar ham qiziq emas, ganar bermaydi. Chiqadi, kaltaydi, keyin yon yurishib yig'lab. Biz olib keluvdi, biz qo'ydirdiro deydi. O'sha Toshkentda bo'lgan turnirda aytayapman. Sentyabrda edi. Nursulton Ro'zboyev haqida sizdan juda ko'p so'rashgan intervyularda va bu eng xuddi boksda Shahram G'iyosov bilan Shohjahon Ergashev jangi singari MMA'dagi mana kelinglar o'rtaklardagi jang juda ko'p muhokama qilingan, ya'ni shu darajada ko'p. Lekin yakunda Nursulton Ro'zboyev bundan avvalgi intervyusida aytdiki, bu narsani biz hal qildik, bu jang bo'lmaydi dedi. Mana shu jang bo'lmasligini qanday qilib kelishib oldinglar? Yoki bu murosani asl sababi yoki sababchisi kim? Ya'ni mana shu mavzuni yopilishini aytib bersangiz. Hozir un bilan o'rtamiz ish qilib bunaqa konflikt bunaqa narsa yo'q. O'zimiz ko'chakda ko'rishib qolsa nimalik qildik, bir-birimizga nisbatan chiqqan adovatimiz yo'qligini gaplashdik. Keyin shu bilan endi qattiq ko'rishib qolsa ko'rishib, normal so'rashib, keyin bir musobaqa o'tkazganda chaqirdik. Yozlar dedik, adashmasam. Biz bir yerda musobaqa dedik Toshkentda, keyin qilib boruvdi. Musobaqa. Kim o'sha yerda ko'rishdi, yaxshi kutib olib, hali yaxshi muomalada zo'r degan nima qilganiga o'sha shu biz ham hech qanaqa hali unga bir adovat yoki shunga o'xshash holatlar ham yo'q. O'rtada bir ikkita odam chiqdi, o'sha kim sabab bo'ldi. Bir ikkitasi bor, o'zining sababchisi bor, lekin ular sababchi emas. Asl sababchi bu Nursulton Ro'zboyev va Shohjahon Mirzamatov o'zi. Men yarashtirib qo'ydim, men kelishtirib qo'ydim, bittasidan eshitdim shunaqa gapdi. Agar men o'zim xohlamasam, u narsani kim aytsa, u aytgan narsa bo'lmaydi baribir. Prosta aytdim. Borib yarashib olishsa, yarashib olishdi, anaqa-anaqa degan ekan. Keldim keyin. Ayni damda Nursulton Ro'zboyev UFC'da faoliyatini davom ettiryapti. Fikringiz qanaqa imkoniyatlariga, keyin yaqinlashib kelayotgan jangdagi imkoniyatiga? Xudo xolasa nima desam bo'ladi, yutsin, chempion bo'lsin, faqatgina omad tilayman, chunki bitta davlatdamiz, bitta shaharlarimiz, tashkil bitta mahallada. Xursandmiz agar chempion bo'lib zo'r yursa. Xotam Boynazarovning UFC'dagi imkoniyatlariga qanaqa baho berasiz? Yo, Xotam anaqa nima desam bo'ladi, umuman so'ramaydi, biz yaxshi, yaxshi ukamiz, yaxshi sportsmen. Endi baribir tayyorgarlik qilib olaylik, nima desa bo'ladi. Chiqsa u ham yaxshi rezultat qiladi. Hozir adashmasam, Dubayda shekilli hozir. Shunaqa. O'zimizdan unda potensialni qanchalik ko'ryapsiz? Ya'ni harakat qilsa, o'sishdan to'xtamasa. Biz nima desam O'zbekistonda o'zbeklarda nima desa bo'ladi. Konkretni bosib, turnovkasini qilib, har xil narsalarga chalg'imasa, bizdagi bolalik bo'yi boradi. Deb o'jagacha. Bizdagilar prosta ko'pa brektimlik yaxshi bo'yib, yoki boshqa bo'lib sal. To'g'riroq bizni MMA jangchilarimizni asosiy muammosi o'ziga ekan-da. Anaqa nima desa bo'ladi, ko'p joyda shu ozgina e'tibor bo'lsa, boshqa bo'lsa, уже yoqqa buyoqqa tashlab qoladi o'zini. Buyoqqa buyoqqa tashlab qoldini qanaqa tushunishimiz kerak? Menda sportdan ozgina uzoqlashadi. O'yin kulgi. Rosqishga beriladi. Rosqishga уже berilgan sportsman, sportsman emas уже. Azartini yo'qotib qo'yadi deysizmi? Ha, 100%. Chunki qaraydi, rosqish turdi, zo'r mashina bo'ldi, zo'r nimalar degandek уже buyoqdan ishlaydi. Turnovka qilish tanlamaydi hayotda. Undan ko'ra gayga qilib yuraman dedi. O'zingizni yaqin 3 yillik uchun rejangiz qanaqa? MMA karyerangizdagi yaqin 3 yil ichida nimalarni rejalashtirgansiz? Nimalar sizni kutib turibdi deb o'ylaysiz? Hech narsani rejalashtirmadim. Faqat shu kontraktlarim bor, shularni urushib, nima qilish. Rejalashtirib bo'lsam 3 yildan keyin reja bo'ladimi, bo'lmaydimi? Ha, bu yaxshi niyat. Yo, reja boshqa, yaxshi niyat boshqa-ku. Keling, yaxshi niyat. Yaxshi niyatlar bo'lsa ko'p. Chetda bir ikkita ligalarga shu qiziqish bor, shu shularga harakat ko'proq. Lekin ko'ra aniq emas, chunki
oilaviy holatda balki sportni ham tugatishimiz ham mumkin. Shu 3 yil ichida. Undan oldinroq ham bo'lishi mumkin. Bunga nima sabab bo'lishi mumkin? Eng kuchga to'lgan, eng pik formangizda tashab ketishingiz bu sport. O'zi 30 dan keyin pik formaga chiqadi bu soha, bu. Do'st, masalan, demoqchimanki, endi oila bor, boshqa bor, hammasiga baribir qarash kerak, hammasini masalan shug'ullanish kerak. Chunki o'sha pastdan yaqib ket, bu yoqqa ket, yadas bo'rda bo'l, bu yerda tayyorgarlik qil. Ruhan charchatyaptimi bunaqa hayot? Oiladan uzoqda bo'lish. Oiladagilar qarash kerak. Demak, siz hatto 1-2 yilcha tugatib ham yuborishingiz mumkin. Ha. Tugatishingiz mumkin. Aytdim, nodirg'on bo'lish mumkin. Chunki boshqa qiladigan ishlarim ham ko'pdi, o'shaning uchun. Agar otam yosh katta bo'lib qolgan, ularga qarash kerak. Ko'p xullas. Sababini har birtasini aytadigan bo'lsam, ko'p. Oila, dadangizlar, ularning oldida bo'lishingiz, lekin ich-ichingizdan bu sport turini tashlab ketishni o'ylasangiz qo'rqmayapsizmi? Baribir hayotingizning katta qismini bag'ishlagansiz bu sport turiga. Aynan shu sport turi sizni mashhur qildi yurtimizda. Va baribir menimcha qiyin bo'lsa kerak buni tashlab ketish. Juda sovuqqonlik bilan gapirdingiz, balki yig'ishtirib yuborarman deb. Yo, shunchalik bezib qoldingizmi bundan? Bezmaganman, endi oila birinchi o'rinda, har qanaqasiga. Chunki ana sizda hozirgi holat mashhur bo'ldi, tamtudosmi? Men mashhur bo'lmaganimda ham oila dedim, o'zim oilam dedim. Ular mashhur bo'lmaganda ham shunday qarashgan. Hozir ham shunday, o'shaning uchun bu mashhurlik boshqa narsada undan qiziq emas. Hech kim bo'lmaganda ham baribir har doim oilangiz bilan bo'ladi-da, o'shaning uchun ular. Bundan ketishim osonroq. Tushunarli. Agar deylik bu yil yoki keyingi yil ikkita jang, uchta jang tugatasiz ko'par faoliyatingizni. Nima armon bo'lib qoladi deb o'ylaysiz, keyinchalik o'tirib eslaganingizda karyeringizni? Ya'ni sportchi sifatida. Nima qilmaganingiz yo nimadir jangni bo'lmagani, nimadir armon bo'lib qoladimi MMA'da? Sizga. Da, bo'ladi, yo'qotilgan vaqt bo'ladi, xolos boshqa hech narsa bo'lmaydi, chunki endi avvalambor Alloh shuncha yil nima qilmasdan turib ham chiqib baribir endi harakat, endi hammasi Allohdan bu hali men zo'r mehnat qilganman yoki boshqa narsadan deb ayta olmayman narsani. Hammaga endi darajani o'zi belgilab qo'yadigan bo'ldi. To'liq aytilsa, siz MMA'ga ko'proq berdingizmi yo MMA sizga ko'proq narsa berdimi? Men masalan, o'zimga ko'proq berdim desam bo'ladi shekilli. Sababi hamma narsangiz tikasiz-ku, sog'lig'ingiz ham hamma. Albatta, hayotingiz tikasiz o'rtaga. O'shaning uchun MMA menga bergan nima bo'lishi mumkin? Byudjet bo'ldi. Byudjet ertaga kasal bo'lsangiz, bu boshqa bo'lsangiz, hech narsa qilmaydi bu byudjet. MMA'ga hayotingizni tikib qo'yasiz. Jonimni tikkanman unga. Nima deb o'ylaysiz, bu shunga arziydimi? Arzimaydi chiqasiz. Ya'ni izohlang shuni. Ochiq aytadigan bo'lsam, arzimaydi. Lochim tamta boshqa sport tanlash kerak bo'ldi. Ko'p sportchilar olayotgan travmasini boshqasi, mana ko'p ko'ramanda ba'zi ko'zim tushadi, boshqa bo'ladi-ku. Arzimaydi, vafsha arzimaydi. Shuning uchun sog'lig'ingiz tikib bu sport turishni arzimaydi. Hammaga oson ko'rinadi chiqib urushib boshqa qilish, o'yindan keyin. Bayroqni ko'tarib yugurib, Instagramda gapirish oson. Ha, ko'ryapsiz, bayroq ko'tarayotganlarni. Tam bitta qo'yxonadan bittasini olib keladi. Hali. Bitta sen qimendi xullas qo'lni ko'tara bayroq ko'taraveradi. Yaqinda bittasini o'ziga tashlab berdi. Yaqin o'rtam hazlashib tashlab berdi. Esimda qaysi nimadan ekan. Bayroq ko'tarishayotgan. Bittasilar emas, bayroq ko'taradigan tashlab yubordi. Endi anu u bayroqni qizlar ko'tarib yurgan tashlab. Gapsaydi, gap ketdi-yu. Eng yaxshi ko'rgan taomingiz? Norin. Norin? Ha, kim besh barmoq. Kim osh. Xo'p, hayotingizdagi eng muhim ikkita narsa. Yo'qotmaslik kerak deb hisoblaydigansiz. Oilaga bo'lgan ishonch. Sizni nima xursand qilishi mumkin? O'zim xursand qilaman. Qanaqa qilib? O'zimga yoqqan ishni qilaman, shunda o'zim xursand bo'laman. Qanaqa dam olish eng ideal dam olish? Jal dam olish xullas telefonni o'chirib qo'yib, tamta toqqa chiqib ketish kerak bo'lsa, tamta dengizga ketish kerak. Hech kim bilan gaplashmash kerak. O'sha ideal dam olish. Telefonni ham o'tirish kerak. Lekin zerikib qolsa bir zonani aylanib ketsa. Zona? Ideal dam bo'ladi. Telefonni ham ishlamaydi. Bitta xohlasizdan shaytonmisiz-ku. Xo'p, agar lotereyada 1 million dollar yutsangiz nimaga ishlatgan bo'lardingiz? Sirozni ishlatamiz, nimagamki bo'lsa. Bolalar bilan aylanib boshqa qilib. Mashina olamiz yana. Uy, uy, uy demasi, aylanib dam olib
Tashi 1 milliondan 1 million so'm qolganiga ishlatib yuboramiz sraz. Chunki unaqa omad har doim kelmaydi-da, lotereya ham bitta omad-ku. To'g'ri. O'shaning uchun mazza qilib ishlatish kerak. Hayotingizda qilgan qaysi ishingiz bilan faxrlanib ayta olasiz? Men shu ishni qilganman. Ko'p bo'lsa kerak. Bittasini eslaysiz, birinchi xayolingizga kelganim. Ko'pligidan xayolim ham kelmayapti. Hayotingizda qilgan va siz aytib berganingizda faxrlanadigan biror bir ishingiz bormi? Ya'ni qilgan ishingizdan faxrlanganingiz haqida gap ketyapti bu yerda. Ha, yo'q yo'q, unaqa faxrlangan ishim yo'q lekin. Chunki bu odam o'zi bilan o'zi faxrlanadigan bo'lsa bu yo'q, o'zini qilgan ishidan. Masalan, kimgadir yo'q. Yo'q, masalan, u eslab ham qolmayman unaqa narsani. Nima yo'q, o'sha choy tepmanki, odam o'zini ishdan faxrlanadigan bo'lsa, o'zini maqtash bilan bir xil narsa bo'lib qoladi. Hali men mana shu narsa bilan faxrlanaman deganda, u narsaning o'zi shu. Agar yoki meni so'ranasa, akim bilan yoki kimdan faxrlanasanmi, yoki xursand bo'lasanmi? Ishidan yetmasa, shunda ha, xursand bo'laman, faxrlanaman deb ayta olaman. Nima bilan faxrlanaman deb ayta olasiz unda? Kim? Ya'ni hayotingizdagi nima bilan? Ya'ni kimni aytyapsan? Akam bilanmi, ukam bilanmi? Yo'q, masalan, mendan so'rashsa savolda. Xo'p. Akingizdan yoki ukingizdan yoki otangizdan shular bilan faxrlanasizmi? Shunda qilayotgan ishlari bilan yoki shu sport bilan deydimi yoki biznes bilanmi desa, shunda aytish mumkin. Ha, akam uchun xursandmi, ukam uchun xursandmi? Albatta faxrlanaman deyishim mumkin. Bundan 15 yil avvalgi Shohasan Mirzamatov bilan ko'rishib qolganingizni nima maslahat bergan bo'lardingiz? Tez yurdi baytlarni. U gapga kirarmidi? Yo'q. U bobo o'zini yo'ldan ketadi. Albatta. Hayotingizda nimandir o'zgartirish kerak bo'lsa, u nima bo'lardi? Hayotimda o'zgartirish? Hayotingizdagi nimandir o'zgartirish imkoniyati bo'lganda sizda, siz nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Yo'q, men hech narsani hayotimda o'zgartirmoqchi emasman, o'zgarmoqchi emasman. Unaqa etaplarni o'tib ketdim deyman. Xo'p, uchta eng yomon xislatingiz? Asabiylashish, asabda shu sal shoshib qo'yish bo'lsa kerak, keyin sekin borishdir. Uchinchisi? Shu bo'lsa kerak menimcha. Xo'p, uchta eng yaxshi xislatingizni ayta olasizmi? Yaxshilik emasmi menimcha, o'rtacha bo'lsa kerak. O'rtacha xislatingiz? Hozirgi holatda ham, oldingi holatda ham hamma bilan hurmatli muomalada salomat bo'lish. Birinchisi? O'zimni yaqinlarim hech qanday xiyonat qilmaganman. Yaxshi xislatlardan bittasi bu anaqa futbol o'ynayotganimizda boshqa bolalarni ayoqga tepmaslik. Rostdan. Yaxshi xislat, to'g'ri, chunki ayrim o'sha jangchi bolalar sportchilar bora to'g'ri atli qilibdi. To'g'ri, futbolda ko'rganman. Uni o'sha futbolda ular tez qizishib ketib qoladi. Chunki futbol ularga biroz noqulay sport turi, lekin yaxshi ko'rgani uchun to'g'ri. Buni yaxshi xislat hisobida qabul qilsa bo'ladi, chunki o'zim ko'p ko'rganman sportchilar bilan futbolchilarning o'rtasidagi janjallarni. Ha, keyman bo'ldi. Prosta futbol degan shunaqa nima, umuman uni o'ynamaymanda. Siz borgan eng go'zal joy? Uy. Men uchun hozircha uy. Aniq bir prinsipingiz bormi? Shuni umuman o'zgartirmayman umrim oxiriga qadar degan. Va u nima bo'lsa? Endi hozir o'zi o'zgartiradigan narsa o'zi qolmadi, chunki o'zgaradigani o'zgarib kel bo'ldi shu yoshgacha. Endi bundan buyon nima qilaman? O'zgartirmayman. Barcha zamonlardagi eng kuchli 3 MMA murabbiyi o'zbekistonlik. MMA treneri bo'lish kerak-da? Albatta. Bizga nimani nima desam anaqa Jahongir Qarabayev va Jasur Alijonov hozirgi. Shu ikkita murabbiyni bilaman. Undan tashqari murabbiylar ko'p, xo'p. Hali nima desam bo'ladi? Yaxshi murabbiyni bilaman. Bularni ham boshqa murabbiylar ham yaxshi, no. Buyoqdagilar tanganim, bilganim uchun shunday qilib aytaman. Xo'p, uchta eng zo'r o'zbekistonlik barcha zamonlardagi MMA jangchisi. Rahmatli Murod Xontorayev undan keyin o'chqasiz. Bo'l, qabul qildik. Endi finalni esa kuch nimada? Kuch birlikda bo'ladi. Oddiy bitta guruch cho'pini olsangiz, bittani sindirish osonroqda. 5 o'ntasini olsangiz, uni bukib ham bo'lmaydi. To'g'ri. O'shaning uchun kuch birlikda bo'ladi har doim. Bizda kuch bormi, hozir yo'qmi? Bizdami? Biznikida bor uyimizda. Qolganlarga bilmayman. Aha. So'nggi so'z o'rnida SportSuz sayti va uning barcha ijtimoiy tarmoqlaridagi muxlislariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Hammalarga faqatgina omad tilayman, sizlarga ham, ishlarga ham, SportSuzni kuzatib boringlar.